Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Xudo xohlasa, bugun ro'parasi 27-iyun, demak juma yo'm barchamizga muborak bo'lsin. Xudo xohlasa, bugun ro'parasi 103 baxtli raqamni, demak, birgalikda aniqlab olamiz. O'yin tartibi oddiy edi. Demak, 200 ming va undan yuqori xarid qilgan har bitta mijozimizni telefon raqamini mana shu qutichaga joylab boryapmiz. Xudo xohlasa, haftada bir marta, jumadan jumagacha, demak, bugungi kunda bitta baxtli raqamni aniqlaymiz. Demak, sovringa, demak, bitta maishiy texnikani beramiz. Chopper, dazmol yoki bitta syurpriz sovg'alarimiz bor, xudo xohlasa. Demak, o'yinimizni boshlaymiz. Hammaga omad. Bitta baxtli raqamni aniqlaymiz, xudo xohlasa. Bugungi bitta baxtli raqamimiz. Xo'p. Tojali. 95lik 971 06 92. Toji Ali aka deb, mana 95lik 971 06 92 raqami. Demak, hurmatli, demak, jamoadagilar, Toji Ali akani bugungi yutuq bilan tabriklab qolamiz. Xudo xohlasa, keyingi juma mana shu joyda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.